Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana bugun navbatdagi samosval yarim tirkamamizni samarqandlik Furqat akamizga sotdik. Hujjatlarni rasmiylashtirib topshiryapmiz. Aka, hujjatlari ichida. Akajon. Nomingizga o'tdi. Bu esa kompaniyamiz nomidan sovg'alarimiz, aka, qabul qilib olasizlar. Aka, pritsep yaxshi kunlarga buyursin. Akajon, rahmat. Qilsin. Kattakon. Kompaniya zo'r kompaniya. Hamma joyda ko'rdim. Bitta oxirgi shu tavsiya Shahdniki bo'ldi, akamniki bo'ldi. Zo'r ekan. Olinglar, sifatli, hamma narsasi ko'rib oldik. Hammaga buyursin o'gondanday. Aka, Akajon, rozimisiz? Rahmat. Yaxshi kunlarga Yaxshi buyursin. Kunga. Mayli, Xizmatlar sog' bo'lsa, yana aloqaga chiqaverasizlar, aka. Salomat bo'linglar. Rahmat Bunga yana sizlarga. shunaqa yarim tirkama samosvallarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Izas Trailersga murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat. Zo'r kompaniya. Gap yo'q, rahmat.